Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum, hürmetli körülmeler. İstiklal gündelik haberlerini körüşenlerinin kızın kardeşlerimiz, ben Abdullah Yalgun. Programımızda vatanımız Şarık Türkistan ve Dünya Kün Tertifi'ye alakadar en mühim haberlerini huzuruna sunumuz. Qanım istiklalar ekranımız olsun. Kanada hükümeti Uyghur mecburi emgekege çetişlik Xitay şirketlerini cezalaşkı çakırıldı. Kişilik hukuk teşkilatları Kanada hükümetini Xitay'nın deniz mahsulatları işlep çıkarıcı şirketlerini cezalap, Uyghurlarının mecburi emgekege çetilgan mahsulatlarının Kanada bazırığı kirişini tosuşkı çakırdı. Amerika vazının haberde bildirilişçe Uyghur hukuku teşebbüsü kuruluşu ve kişilik hukuk hareketi grupisi aldınkı hepte Kanada hükümetini 7 Xitay soğudu örgünüğü ceza yürgüzüp Kanada import soğudigerlerini Uyghur mecburi emgeki bilen yasalgan mahsulatlarını import kılışını toxtışkı çakırgan. Xabarda qeyd qilinishicha mazkur ikki tashkilot Kanadaning yer shari ishlari bo'limiga yozgan maktubida asosliqi foyda olmaydigan tashkilot qonunsiz okean turining munosabatlik tekshirish dokumentini asos qilgan. Bu organ bu yil oktyabrda Uyg'urlar dunyodagi beliqlarni pishiqlab ishlashga majburlanmoqda nomli tekshirish dokumentini e'lon qilgan edi. Dokumentda ko'rsatilishicha Xitoy statistiki ma'lumotlarida 2014-yildan 2019-yilgacha Xitoy rejimi Sharq Turkiston nufusining 10dan 1dan ko'prakini atalmış 5-chi emgak kuchini yotkash nomi bilan Sharq Turkistondan Xitoy o'lkalariga surgun qilgan va ba'zilari Xitoy o'lkalarida dengiz mahsulotlarini pishiqlab ishlashga majburlangan. Ottawa universiteti ilm fan jamiyat va siyosat institutining oliy tadqiqotchisi Margaret Johnston Amerika vazining ziyoratini qabul qilib, "Men Kanada hukumatining Uyghurlarının mecburi emgeki selişki çetilgan Xitay deniz mahsulatları şirketlerini cezalışını kütümen degen. Amerika Xitay'nın 3 çoğun şirketini qara tizimlikke kirgizdi. Amerika mecburi emgek bilen ayıplengen Xitay'nın 3 çoğun şirketinin mahsulatlarını Amerika'yı import kılışını çekildi. Fransiya Xalqaro radiosinin 8 dekabrdagi xabarida bildirilishicha Amerika hukumati oldingi juma Xitoy shirkatlariga qarshi qora tizimlikni kengaytirib, Uyg'urlarni majburiy emgakka selishga chetilgan 3 Xitoy shirkatiga import qilishni cheklash qarorini e'lon qilgan. Amerika Devlet Bexatarlik Ministerliği axborot e'lon qilib, Xitoyning mazkur 3 shirkatining ziyonkashlikka uchrog'ichi guruhi a'zolariga, bo'libmi Uyg'urlarga ziyonkashlik qilgan savdo harakati bilan shug'ullandi deb ayblanganligini, Amerika taraf bu shirkatlarga qarshi cho'qim zarur kontrol qilish tadbirini yo'lga qo'yib, ularning ta'minlash zanjirini cheklash kerakligini bildirgan. Xabarda qayd qilinishicha 11 dekabrdan boshlab mazkur 3 shirkat mahsulotlarining Amerikaga import qilinishi rasmiy cheklandi ekan. Buning bilan Amerikaga mahsulot eksport qilishiga ruxsat qilinmaydigan Xitoy shirkatlarining soni 30 ga yetadi ekan. Qora tizimlikka kirgizilgan eng yangi 3 shirkat Zhongliang shakarchilik shirkati, Sichuan Jingweida texnika guruhi cheklik shirkati va Anhui Shenya yangi materiallar cheklik shirkati ekan. Amerika bilan Xitoy o'rtasida samsaq urushi chiqdi. Amerika Kengash Palata a'zosi kommunist Xitoyda o'stirilgan samsaqning supti va bexatarligi jihatida ommaviy sog'lomlikka og'ir xatar olib keladiganligini bildirib, Xitoy samsaqlari davlat bexatarligi masalasi deb Amerikaning 1-chi nomerli samsaq bilan ta'minlaguvchisi Xitoy ustidan Amerika Savdo ministerligiga ariz sundi. Amerika bilan Xitoy o'rtasida yaqinqi 10 yildan buyon yer shari o'zak bozorida hukmronlik qilish uchun iqtisodiy urush olib berayotgan bir paytda yangi krizis yuz bergan bo'lib, krizisning sababi Xitoydan import qilingan samsaq bo'lgan. Xitoy dunyodagi eng cho'ng samsaq bilan ta'minlaguvchi davlat bo'lib, Amerika 2022 yili import qilgan samsaqning miqdori 2 milliard kilogramga yetgan. Xitoyning asosli xaridorlaridan biri bo'lgan Amerika o'tgan yili Xitoydan 90 million kilogram yangi 70 million kilogram quritilgan samsaq sotib olgan bo'lib, navbatda Amerikada Xitoy samsaqlariga qarshi harakat boshlangan. Jumhuriyetçiler Partisi'nin Kengash Palata a'zosi Rick Scott Amerika Savdo ministerligiga sunugan ariz xatida Xitoy samsaqlarining davlat bexatarligi masalasi ekanligini ta'kidlab, hukumatning mahsulotlarini tekshirishini talab qilgan. Scott xatida ikki xil andishini ifodalagan bo'lib, uning birinchisi Xitoy samsaqlarining sog'lom bo'lmagan muhitda o'stirilishi ekan. U xatida har xil supalarda e'lon qilingan hujjatlik film, yemaklik blogi va sin olg'ularda ko'rsatilgan samsaqning Xitoydagi paskin suvda o'sgan suratlarini tilga olib, chat allarda bo'libmi kommunist Xitoyda o'stirilgan samsaq supti va bexatarligi nuqtasidan xalq sog'lomligiga xatar olib keladi degan. Va yemaklik bexatarligi davlat bexatarligimizga, xalqimizning sog'lomligiga va iqtisodiy farovonligimizga og'ir tahdid olib keladigan jiddiy bir masala deb ta'kidlagan.
Onun ikinci endişesi bolsa iqtisod bo'lib, u Xitoyning Samsung'ni tannarxidan tuvan bahada bozorga saldi deb ayiblagan va ba'zi importlarning Amerikaning bexatarligiga ko'rsatadigan ta'sirini tekshirishga ruxsat qiladigan qonunni askartib, Saudi ministerligidan tadbir qo'llanishini talab qilgan. Xitoyning Samsung'lari Turkiyaga zo'r miqdorda eksport qilinib kelgan bo'lib, tannarxining tuvanligidagi afzallikdan foydalanib, Samsung bozorini o'xshamagan darajada monopol qilib kelmoqda. Bundan ilgari bir qism turklar ijtimoiy taratqular orqali Xitoy Samsung'larini sotib olmaslikqa yerlik Samsung'larini ishiltishga chaqiriq qilgan edi. Tashkilotlar birligi hay'ati Malayziya tashqi ishlar ministri bilan ko'rishdi. Malayziyada ziyorati bo'layotgan Xalqaro Sharq Turkiston tashkilotlar birligi hay'ati 10-dekabr Malayziya tashqi ishlar ministri bilan ko'rishdi. Tashkilotlar birligi raisi Hidoyatulla O'g'izxon va birlik bosh kotibi Abdurashid Amin Haji 10-dekabr Malayziya poytaxti Kuala Lumpurda tashqi ishlar ministri Zambiri Abdulqodir bilan ko'rishdi va tashqi ishlar ministriga Sharq Turkistonning navbatdagi vaziyatini tanishtirdi hamda Malayziya hukumatidan Sharq Turkiston masalasida kutilayotgan talab yozilgan bir parcha maktub sundi. Hay'at shu kuni yana Malayziya Diniy ishlar ministri va Kengash palata a'zosi Datu Setiya doktor Haji Muhid Naim Muxtar bilan ko'rishdi va Xitoy rejimining Sharq Turkistonda ijro qilayotgan jinoyatlarini tanishtirdi. Shundoqli qilishqa tegishli xizmatlar haqida suhbati bo'ldi. İnsan haqlari kunida axborot e'lon qilish va muhokama yig'ini o'tkazildi. 10-dekabr Xalqaro Inson Haqlari kuni munosabati bilan Istanbulda inson haqlari va xalqaro qonunga asosan Sharq Turkiston va Falastindagi inson haqlari dafsandichiligi nomli axborot e'lon qilish va ilmiy muhokama yig'ini o'tkazildi. Yig'inni IHH insoniy yordam muxbiri bilan Sharq Turkiston inson haqlarini ko'zlash jamiyati birlikda tashkillagan bo'lib, oldi bilan IHH idora hay'at a'zosi Ug'ur Yildirim bayonot o'qib o'tdi. U oldi bilan 75 yil ilgari e'lon qilingan inson haqlari xitobnomasining aloqador muhim mazmunlarini asiltib o'tdi. Orqadan navbatda inson haqlari eng og'ir dafsanda qilinayotgan Sharq Turkiston xalqi bilan Falastin xalqi boshdan kechirayotgan og'ir fojialarni ta'kidladi. U bayonotda Xitoy rejimining millionlagan Sharq Turkiston xalqini jazo lageri va turmalarga qamab, irqiy qirg'inchilik yurgizayotganligini, Xitoyning davlat terrorligidan ayollar va bolalarning ham qochib qutula olmaganligini, Isroiliya bo'lsa Falastin xalqini er ayol va kichik bola deb ayirmasdan bombardimon qilayotganligini, 7000 dan ortiq kichik bola, 5000 ga yaqin qiz ayollarni o'z ichiga olgan 18000 ga yaqin kishini vahshiylarcha o'ldirganligini va o'ltirayotganligini bildirdi. Orqadan Sharq Turkiston inson haqlarini ko'zlash jamiyatining bosh kotibi Abdulahad Udun bayonot o'qib o'tdi. Bu bayonotda Sharq Turkiston bilan Falastinda insonlarning qirg'in qilinayotganligi, Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan bostirish harakatini xalqaroda bir qancha davlat irqiy qirg'inchilik deb bekitganligini, Xitoyning Sharq Turkistonda ijro qilayotgan irqiy qirg'inchilik jinoyatlarini yaqinqi yillarda texamo kuchaytirganligini, Xitoy virusi yuqumi mazgilida atalmish yuqumning oldini olish nomida Uyg'urlarni uylarga solab, yemak ichmak bermay qirg'in qilib o'ldirganligini, diniy faoliyatlari va barliq madaniyatlarga cheklama qo'yayotganligini bayon qildi. Orqadan Sharq Turkiston inson haqlarini ko'zlash jamiyatidan tadqiqotchi Zaynab Artekin xonim inson haqlari va xalqaro qonunga asosan Sharq Turkiston va Falastindagi inson haqlari dafsandichiligi temasidagi dokladini sundi. Bayonot e'lon qilish yig'inidan keyin ilmiy muhokama yig'ini ochildi. Yig'inga jurnalist Xolis O'zdemir riyosatchilik qildi. Muhokama yig'inining birinchi bo'limida IHH yetimlar vaqfining raisi Murat Yilmaz Apandi assimilyatsiyadan irqiy qirg'inchilikcha Sharq Turkistondagi inson haqlari dafsandichiligi temasida so'z qildi. Madaniyat universitetidan doktor Qodir Temiz Sharq Turkiston masalasiga qarata xalqaroning pozitsiyasi va inkosi temasida so'z qildi. Lager shohidi Gulbahor Jelilova xonim guvohlik berib, jazo lageridagi kechirmishlar temasida so'z qildi. Ko'plagan joylarda Isroilga qarshi namoyishlar davomlashmoqda. Turkiyaning har qaysi joylarida Isroilning G'azzadagi qirg'inchiligiga qarshi noroziliklar davomlashmoqda. Turkiya Avaz radiosi xabarida bildirilishicha, Turkiyaning nurg'ullagan joylarida ommaviy tashkilotlar va sahiya xodimlari norozilik yurishi olib bordi. Yurishlarda Isroilning G'azzada qilayotgan irqiy qirg'inchiligiga norozilik bildirildi. Trabzonda ommaviy tashkilotlar "Bolalar o'lmasin, bolalar cho'ng bo'lsin" deb shiorlarni to'plagan holda yurish qildi. Erkin G'azza uchun bolalar yurishiga necha yuzligan o'smirlar qatnashdi. Erzurumdimo soğuk ve yağmurluk havağı karmay sahiye xadimleri Israiliyanın Gazze'deki zulümlerine karşı sükütlük yürüyüş ötküzdi.
Yürüyüşten keyinki axborot e'lon qilish yig'inida doktor bo'lish sifatimiz bilan doktorlik kasbiga yarashimliq pozitsiyani o'tirg'i qo'yishda qat'iy irodaga egamiz. Barliq doktorlarni, sihiya xodimlarini va vijdonli kishilarni harakatga o'tishga, boyqut qilishga, sukut qilmaslikka, unutib qolmaslikka chaqiriq qilamiz deyildi. Amasiyadimi akademiklar va Mardinda bo'lsa, ommaviy tashkilotlar bir yerga jam bo'lib yurish qildi. Shundoqla Angliyaning poytaxti Londonda 14 oktyabrdan buyon Falastinga hamkorlik uchun har shanba kuni ko'chalarga chiqayotgan 10 minglab kishi 9-chi qitim keng ko'lamlik namoyish o'tkazdi. Angliya Markaz Banki va pul muomila organlari joylashgan shaharning tarixiy markazidagi bank rayoniga to'plangan namoyishchilar G'azzada mangulik urush to'xtatishni talab qildi. Shundoqla Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashida urush to'xtatishni talab qilgan qaror loyihasining qabul qilinmaganligiga norozilik bildirish uchun parlament binosiga yurish qildi. Nurg'un ommaviy tashkilotlarning chaqirig'i bilan taxminan 5 kilometrlik yo'lda Falastinga hamkorlashish va urush to'xtatishga chaqiriq qilish uchun 9-chi qitim bir yerga jam bo'lgan namoyishchilar Isroilning G'azzaga qaratgan hujumini to'xtatishini, falastinliklarga qilinayotgan ayrimchilik siyosatini oxirlashtirishni talab qilib, falastinliklarga adolat talabini takrorladi. Namoyishchilar Angliya hukumatı va siyosiy yo'llarining Isroilni qo'llashini oxirlashtirishni va dunyoning har qaysi joylarida elib berilgan urush to'xtatish chaqiriqiga qatnashishi kerakligini talab qilib, Amerikaning BDT'ni rad qilish huquqini ishlatganligiga Shundoqla Angliyaning betaraf bilet tashlaganligiga norozilik bildirdi. Ma'lum bo'lishicha, Isroilning G'azza rayoniga qilgan hujumida kam deganda 7112 kichik bola va 4885 ayolni qo'shganda jami 17487 falastinlik o'ldirilgan. Shundoqla xarobilik ostida minglagan jasad borligi bildirilmoqda. Hurmatli ko'rimlarimiz, shunaqa bugungi xabarlarimiz bu yerda oxirlashdi. İnşallah ertki programımızı görüşürüzce aman bu arkadaşlar. Selamun aleyküm ve rahmetullah.